Bogema 002 bilan o'ynashmalaring degan videomizdan keyin katta ketib yubormayapsizlarmi deganlar uchun katta ketish mana endi boshlanadi. Hamma yoqda 4,5 ming dollar, lekin bizda 3,5 ming dollar. Lekin buni sotib olishga hammani ham cho'ntagi ko'tarmaydi. Sizlar uchun 3,5 ming dollarlik Bogemamizni birga bir lyuks kopiyasini 450 dollardan sotib, lekin bu yoqda Yusuf degan bola meni majburlab 99 dollarga ko'ndirib qo'ydi. Bo'lsa bo'lsin, sizlarga bo'lsin deb, sizlarni klientlarimizni xursand qilish uchun 450 dollardan birga bir lyuks kopiyani 99 dollardan qo'yib yubordik. Faqatgina oq rangimi deyotganlar uchun yod rangidan ham bor, yod rangidan bormi deyotganlar uchun oq rangidan ham bor. Bemalol kelib xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Bilaman, hozir kommentariyada bir pasda yozilsa, nechtalik, nechi kishilik, ichida nima nimasi bor deb. 12 talik komplekt, ikkita meva, ikkita shokolad, sakkizta chaquvsi bor. Bemalol 99 dollarga 12 talik komplekt набор imizni xarid qilsanglar bo'ladi. Bilasizlar, bizda оптом bo'lgani uchun оптом chilardan oldin tez kelib ulgurib olinglar. Oq rangdagi bogemamiz ham, yod rangdagi bogemamizdan ham sonlari cheklangan. Bo'ldimi, aytganimda 99 dan qo'ydingmi? Ha, qo'ydim. Olmakdan falak.